Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda TTV yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Dinora Rahimova. Xabaringiz bor, respublikamizda yashil makon umummilliy loyihasi start oldi. Bir yil davomida 2 marta tashkil qilinib, millionlab ko'chatlar o'tkazilayotgan loyiha doirasida 4 ko'l tumanida ko'kalamzorlashtirish ishlari boshlab yuborildi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 4 ko'l tumanida ko'chat ekish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Seminarda tuman hokimi, sektor rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, mahalla va ovul fuqarolar yig'ini raislari, yoshlar ishlari agentligi faol yoshlari ishtirok qildilar. Respublikamizda yashil makon aksiyasiga start berildi. Mana bugun tumanimizda biz ham uyushmagan yoshlarimiz bilan o'sha aksiyaga o'z hissamizni qo'shish uchun keldik. Chiroyli ko'chatlarni ekdik. Yaxshidan bog' qoladi shiorasida butun tumanimizning yoshlarini mana shu aksiyada faol ishtirok etishlarini, o'zlaridan bog' qoldirishlarini chorlab qolamiz. Seminarda tevarak atrofni muhofaza qilishda daraxtlarning ahamiyati haqida so'z yuritildi va yurtimiz iqlimiga chidamli daraxtlarni ekish hamda parvarishlash to'g'risida alohida ta'kidlab o'tildi. Mana bugun 4 yil tumanida prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan yashil makon aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiyani o'tkazishdan maqsad har bir inson tabiatdan olib turgan kislorodini yana tabiatga qaytarish uchun o'z insonlik burchini bajarish kerak. Muhtaram prezidentimiz aytganidek bizning O'zbekiston sharoiti qurg'oqchilik va suvsizlikka uchragani hammaga ma'lum. Shuning uchun ham har bir inson kamida yiliga 5 dona manzarali yoki mevali daraxt ekish kerak. Sizga bir misol keltirmoqchiman. Agar bir katta daraxt bizada gujum deydi, shunga o'xshagan katta bir daraxt bir yilning davomida 4 odamning kislorodini ishlab chiqaradi. Agarda bir avtomobil 1 minut ishlasa, 4 odamning bir yillik kislorodini yo'q qiladi. Shuning uchun ham hammamizda avtomobil bor, hammamiz mashina minamiz, hammamiz samolyotga minamiz. Shu doirada tabiatdan olib turgan kislorodimizni yana qaytarish uchun faqat bitta yo'li bor. O'lam bo'lsa, shu daraxt ekish kerak, yashil makonni ko'paytirishimiz kerak. Ko'rgazmali seminar davomida ishtirokchilar tomonidan turli xil manzarali va mevali ko'chatlar ekildi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Xorazm viloyati boshqarmasi, O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi Xorazm viloyati bo'limi, Xorazm viloyat adliya boshqarmasi va demokratik jarayonlarni tahlil qilish markazi, Xorazm viloyat hududiy bo'linmasi bilan hamkorligida o'quv seminari tashkil qilindi. Mahmud Zamaxshariy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazida bo'lib o'tgan seminarda matbuot kotiblari, ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist va blogerlar ishtirok etdi. Ishtirokchilar ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek tili normalariga amal qilinish, jamoatchilik nazoratini ta'minlashda ommaviy axborot vositalarining o'rni, yolg'on va noxolis axborot tarqatishning huquqiy oqibatlari haqidagi mavzularda ma'ruzachilarni tinglashdi. Mana bugungi ommaviy axborot vositalari vakillari bilan o'tkazilayotgan o'quv seminar bugungi jurnalistlar ommaviy axborot vositalari oldida turgan eng dolzarb masalalarga bog'ishlangan. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari, blogerlar, bosma va elektron matbuot vakillari, jurnalistlarimiz qanchalik til qoidalariga amal qilinyapti. Bu masalalar ham alohida ko'tarildi, chunki bugun til millat ko'zgusi, bu ommaviy axborot vositalari nafaqat jamiyatimizning madaniyatini, iqtisodiy, siyosiy hayotini namoyon qiladi, balki xalqning ma'naviyatini, madaniyatini ham namoyon qiladigan asosiy muhim bir vosita. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda jurnalistlarimiz, matbuot vakillarimiz ommaviy axborot vositalariga bevosita material yaratayotganda, yozayotganda, tahlil qilayotganda mana shu til qoidalariga amal qilish to'g'risida fikrlar keng muhokama qilindi. Bugungi kunda qanchalik darajada jamoatchilik nazoratini o'rnatishda ommaviy axborot vositalari roli qanchalik bo'lyapti? Bugungi kunda davlat ommaviy axborot vositalari ham bor, blogerlar, internet tarmoqlari ham bugungi kunda asosiy jamoatchilikning fikrini uyg'otishda, shakllantirishda va ularni boshqarishda bevosita asosiy rol o'ynayapti. Shu nuqtai nazardan jamoatchilik nazoratiga oid qonun normalarini, mexanizmlarni qanday qilib jamoatchilik nazoratiga oid faoliyatni amalga oshirish mumkin, ommaviy axborot vositalari vakillariga qanday huquq va majburiyatlar vakolatlar berilgan, bular bo'yicha alohida fikrlar almashildi, tavsiyalar berildi, sohaga oid tizimda mavjud muammolar muhokama qilindi.
Shuningdek, seminar davomida davlat tilining mazmun mohiyati, qadr qiymati va nufuzini yanada oshirish va lotin yozuvi targ'iboti bo'yicha olib borilayotgan ishlarga to'xtalishdi. Ona tilida sof va toza gapirish, axborot xizmatlari xodimlarining ijtimoiy tarmoqlarda imlo xatolarsiz maqola va postlar joylashtirilishi, hamkorlikda qilinishi kerak bo'lgan ishlar haqida ham fikr almashindi. Bu kabi seminarlarning tashkil qilinishi o'zbek tili rivoji va sof holda kelajak avlodga meros qolishida muhim ahamiyatga ega. 2020-yil 10-aprelda O'zbek tili bayrami kunini belgilash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilingan edi. Aynan mana shu qonunga muvofiq 21-oktyabr yurtimizda O'zbek tili bayrami kuni sifatida keng nishonlanmoqda. Sana munosabati bilan Beruniy tumanida bayram dasturi tashkil qilindi. So'nggi yillarda mamlakatimizda o'zbek tilini rivojlantirish, uning hayotimizdagi o'rni va ta'sirini oshirish borasida ko'plab ishlar qilindi. Beruniy tumanida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 34 yilligi munosabati bilan o'zbek tili milliy o'zligimiz va mustaqil davlatchiligimiz timsoli shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Davlat tili haqidagi qonun qabul qilinganligining 34 yilligi munosabat bilan sizlarni qizg'in muborakbod etaman. Tadbir avvalida so'zga chiqqan tuman hokimi o'rinbosari ona tilimizning hayotimizdagi tutgan o'rni va kelgusi avlodlarga yetkazishdagi ahamiyati haqida to'xtalib, barchani ushbu kun bilan qutladi. Shundan keyin Qutlug' ayyom munosabati bilan o'rta ta'lim maktablaridan bir guruh o'qituvchilar kasaba uyushmasi tomonidan taqdirlandilar. Tuman bolalar musiqa va san'at maktabida bo'lib o'tgan tantanada o'quvchilar kuy qo'shiqlar ijro qilib, tomoshabinlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Ona tilimizga bo'lgan e'tibor nafaqat bugungi kunda, balki tarixning barcha davrlarida ham dolzarb ahamiyat kasb etib kelgan. Joriy yil o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 34 yil to'ldi. Shu munosabat bilan Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan 13-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokida Ona tilim faxrim g'ururim san nomli ma'naviy badiiy kecha o'tkazildi. Har tili biloy amdi bani odama jondir. Til vositai robitai olami jondir. G'ayri tilni say qiling bilgan yoshlar, kim ilm u hunarlar bilanki ondan ayondir. Lozimsa har tilni bilov ona tilidek, bilmakka oni g'ayrat eting, foydai jondir. Tadbirga mehmon sifatida o'quvchilarning ota-onalari tashrif buyurib, farzandlarining ijodiy chiqishlaridan bahramand bo'lishdi. Ona tilimiz haqida aytilgan she'r va qo'shiqlar, jajji qizaloqlar ijrosidagi raqslar kechaga o'zgacha shukuh baxsh etdi. Kechada maktab direktori so'zga chiqib, o'zining ijobiy fikrlarini aytib o'tdi. Hamda tadbir tashkilotchisi bo'lgan maktabning 4-A sinf rahbari Umida Ahmedovaga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Joylarda o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashning yaqqol namunasi hisoblanadi. Beruniy tumani yoshlar markazi faollar zalida O'zbekiston strategiya 2030 dasturi bo'yicha tadbir bo'lib o'tdi. Tadbir ishtirokchilari va batafsil tafsilotlar bilan hamkasbim tanishtiradi. Tadbirda senator, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi o'rinbosari, O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Respublika Kengashining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha mas'ul tashkilotchisi, xalq deputatlari Beruniy tuman kengashi kotibiyat mudiri, O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Beruniy tuman bo'linmasi kengashi raisi, tumandagi umumiy o'rta ta'lim maktablari direktorlari va boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari raislari ishtirok etdi. Xalq deputatlari tuman kengashi kotibiyat mudiri boshqarib borgan yig'ilishda kun tartibidagi masalalar yuzasidan ma'ruzachilar nutqi va hisobotlari tinglanildi.
Ma'ruzachilar O'zbekiston strategiya 2030 dasturi bo'yicha to'xtalib, ushbu davrda xalqimizning turmush darajasini oshirish, ta'lim, sog'liqni saqlash va boshqa masalalarda olib borilishi rejalashtirilgan ishlardan barchani xabardor qilib, dastur bilan tanishtirishdi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan yig'ilish ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob oldilar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 27 sentyabr kungi sud qarorlarining qonuniyligi, asosliligi va adolatliligini tekshirish instituti takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qarorning mazmun va mohiyatini atroflicha tushuntirish maqsadida Beruniy tumanida yig'ilish bo'lib o'tdi. Tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari hamda jinoyat ishlari bo'yicha Beruniy tuman sudi raisi so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilayotganligi haqida tushuntirish berishdi. Endi kassatsiya tartibida shikoyat qilishning muddati qonunda belgilanmagan. Faqat bir narsaga muddat belgilangan. Bu narsa sudlanuvchining aybini og'irlashtiradi. Masalan, sudlanuvchiga cezasını uğraştırış kursunda bir yıldan ilk karar kalmıştır. Mümkün emez. Sorun turu hadise edilmeyin. So'zga chiqqanlar tomonidan O'zbekiston Respublikasida qabul qilinayotgan qonun, farmon, farmoyish va qarorlar hamda ularga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar to'g'risida kengroq ma'lumotlar, tushunchalar berildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.